Maturidiy hazratlarini shaxsiyatlariga to'xtaladigan bo'lsak, ularni o'zi to'liq ismlarini ham o'sha xalqimiz, yoshlarimiz bilib olishlari kerak. Chunki ajdodlarimiz kim desa, Imom Maturidiy deymiz. Lekin asl kishi ismlari nima bo'lgan desa, ko'pchilik to'xtalib qoladi. Ismlari Muhammad bo'lgan kishiniki. Abu Mansur bu kishining kunyalari hisoblanadi. Muhammad ibn Muhammad ibn Mahmud. Al-Maturidiy as-Samarqandiy. Al-Maturidiy bu kishining nisbalari Samarqandni ham o'sha Samarqandda tug'ilganligini ifodalaydi. Maturidiy ham, ya'ni u kishini o'sha Samarqanddagi Maturid qishlog'ida tug'ilganliklarini ifodalaydi. Abu Mansur esa u kishini kunyalari hisoblanadi. Abdulatif aka ham ta'kidlab o'tib ketdilar. Abu Mansur kunyasi Imom Maturidiyni o'g'li bor degan ma'noni ifodalaydimi, ifodalamaydimi desa, ulamolar bu borasida ham o'zlarining tadqiqotlarida aytib o'tganlar. Ya'ni bu Mansurning otasi degan. Abu Mansur Maturidiy hazratlarini o'g'illari bo'lmagan ekan, lekin rosayam o'g'il ko'rishni niyat qilgan ekanlar, orzu qilgan ekanlarki, men kelajakda farzand ko'rsam, uni ismini Mansur qo'yaman deb turib, o'zlariga Abu Mansur degan kunyani qo'yganlar. Buni o'zlari o'sha Tavilat al-Qur'on Tabbat yada surasini, ya'ni Masad surasi tafsirida o'zlari zikr qilib o'tadilar. Endi Tavilat al-Qur'on asarini umrlarini oxirgi davrlarida yozganligini hisobga olib, men 60 to'g'rimi 60-70 atroflarida yozganliklarini hisobga olib, bo'lib ham Masad surasi Qur'oni Karimning oxirgi suralaridan hisoblanadi. Shuni hisobga olib, Abu Mansur Maturidiy 60 yoshdan yuqori paytda bu ma'lumotni yozganlar. Agar men farzand ko'rsam, Mansur qo'yaman degan ma'noda men o'zim ismini Abu Mansur kunyaladim deb o'zi aytib o'tib ketganlar. Bundan ma'lum bo'ladiki, demak, Abu Mansur Maturidiy ko'p ehtimol bilan o'g'il farzand ko'rmaganlar. Lekin manbalarda u kishining qizlari bo'lganligi zikr qilinadi. Va o'sha qizlari Abu Ayyub Ansoriy rahmatullohi alayhini nima deydi, silsilasiga tegishli bo'lgan avlodga turmushga chiqqanlar va shu e'tibordan ba'zilar Abu Mansur Maturidiyni Ansoriy nisbatini berishadi. Ansorlardan bo'lgan degan nisbatni berishadi. Lekin tadqiqotchilar olib boradiki, yo'q, bu kishi ko'p ehtimol bilan ansorlardan bo'lmaganlar. Endi Abu Mansur Maturidiy hazratlarining tug'ilgan yillari haqida tarixiy manbalarda, Tabaqot janidagi asarlarda ma'lumot uchramaydi. Lekin vafot yillarini aytsa-da, demak 333 hijriy milodiy sana bo'yicha 945 milodiy sanada vafot etganlar va Samarqanddagi Chokardiza qabristoniga dafn qilinganlar. Bilamiz, Chokardiza qabristoni juda ham mashhur qabriston. O'sha Hanafiy Tabaqotul Hanafiya asarlarida aytiladiki, Chokardiza qabristonida 400 ga yaqin Muhammad ismli muftiylar, qarang, ilm o'qib, dars berib va fatvo darajasiga berish darajasiga yetgan Muhammad ismli olimlar dafn qilingan joy hisoblanadi. Hatto deydi, o'sha Sohibul Hidoya bor-ku, Burxoniddin Marg'iloniy hazratlari ham, hattoki o'sha vafot etganlar, Samarqandda vafot etganlar, u kishi ham Samarqandda vafot etganlarda Chokardiza qabristoniga dafn qilamiz deb olib kelishganda, ismlari Muhammad bo'lmaganligi uchun u yerda dafn qilishmaydi. Ruxsat bersa, o'sha Chokardiza qabristonining yoniga dafn qilishadi. Va hozirda o'sha hozir Imom Maturidiy hazratlari maqbaralarining yonlarida, demak, o'sha Burxoniddin Marg'iloniyni ham maqbaralar o'sha yerda hisoblanadi.